Korçilik. Özge yurtta işlep yürgenlerini, kuruluşta üyler kurganlarını, boşpanasız uxlab turganlarını, panohinga olgan shundaylarni, ağır mehnat qilib tolmaganini, sherigidan ortda qolmaganini, oyligini to'liq olmaganini, omadini bergan shundaylarni, kurak bilan qorni kuraganini, menga ish bormi deb so'raganini, jurasin ustini o'raganini, o'zing asra Alloh shundaylarni. Musafirni qadrin bilganlarni, qo'lda beton tayyor qilganlarni, bir boray deb yangi kelganlarni, oson qilgan ishini shundaylarni, vatanini sevib suylagan, suyganlarni, oilasini o'ylab kuyganlarni, musafirda ishlab to'yganlarni, Alloh o'zing asra shundaylarni, erta tongga ko'cha supurganni, chala bula ruscha gapirganni, ketdim endi bas deb tupurganni, Alloh yo'lin ochgan shundaylarni. Amirjon Hojiyev.